Nexia Nexia uchimizda, Gentralarda uchrab turadigan muammo mana. Mana shunaqa bo'ladi. Buni bamperlarni ozgina tekkizib olganda, buni o'ynab yana qolganlarini ham sindirib yubormaslik uchun mana hozir bitta лайфхак ko'rsataman. Mana Amitga ko'rasizlar, shundoq bitta саморез shundoq qotiriladi. Так, keyin shuni шуруповёрт da shundoq urib qo'ysanglar, mana ko'rdinglar, bo'ldi, teshmaydi farani, boshqa qilmaydi. Конкретный, xudo xohlasa, ozgina bo'shatib qo'ysanglar ham bo'ladi, bo'ldi. И результат ni ko'rishinglar mumkin. Mana umuman ko'rdinglar. Layk bosib, подписка bo'lish esinglardan chiqmasin. Yana bundanda qiziq лайфхак larni qo'yib boramiz.